149 hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kafa bil mar'i kaziban ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Agar bir odam barliq anglagan narsasini odamlarga yetkizib bersa, yolg'onchilar qatorida bo'ladi. Ya'ni agar biror odam anglagan butkul ma'lumotning rost yolg'onini ayirmay bayon qilsa, cho'qim yolg'onchilar qatorida bo'ladi. Hujrat surasining 6-oyatida Alloh subhanahu va taolo mundaq deydi: Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hey müminler, agar bir pasiq odam sizlarga xabar elib kelsa, begunoh odamlarga uning ziyini tegmaslik uchun uningdan kelgan ma'lumotni tekshiringlar. Bo'lmasa qilgan amalinglarga pushaymon qilasizlar.